o'zbek xalqining ko'p asrlik tarixida milliy hunarmandchilik va xalq amaliy san'ati yo'nalishlari va turlari boy va rang-barang madaniy merosimizning eng ajoyib qismini tashkil etadi poytaxtimizdagi o'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi ko'p asrlik milliy hunarmandchilik namunalari va amaliy san'at buyumlari namoyish etilganligi bilan ajralib turadi muzeyning asosiy binosi ya'ni mehmonxona zali o'zbekistonning madaniy merosi obyekti me'moriy obida hisoblanadi. chunki ushbu zalda milliy hunarmandchiligimiz va amaliy bezak san'atimizning turli yo'nalishlari mujassam uning devorlari devorlariyu shiftida usta hunarmandlarning qo'l mehnati mahorati aql zakosi aks etgan shu bois ham muzeyga tashrif buyuradigan mehmonlar markaziy mehmonxona zaliga katta qiziqish bildiradilar 1870 yilda bunyod etilgan ushbu zalning o'z tarixi bor ushbu bino 1896 1904 yillarda maxsus topshiriqlar bo'yicha yurtimizga kelgan elchi aleksandr polisov tomonidan sotib olingan va ana shu yillar davomida ta'mirlangan markaziy zalimizni bezak ishlari uchun 60 dan ortiq ustalar 8 yil davomida ishlashgan o'zbekistonning turli xil burchagidan eng mashhur ustalar taklif qilingan o'sha davr şödavrini... eng mohir ustalari qo'qonlik xorazmlik farg'onalik yoki toshkent buxorolik ustalar tashrif buyurishgan va bu yerda biz amaliy san'at namunalarini bir necha xil turlarini ko'rishimiz mumkin masalan uch qavatli shift yog'och naqqoshligi va o'ymakorligi bilan bezatilgan bu yerda toshkentlik va farg'onalik ustalar ish işte, olib borishgan devorda biz ko'rishimiz mumkin ganch o'ymakorligi namunalarini ganch o'ymakorligi namunalarida də 200 dan ortiq ikkinchi marta takrorlanmaydigan naqshlarni ko'rsak bo'ladi bu yerda toshkentlik va buxorolik ustalar ishlagan buxorolik usta shirin murodov o'zlarini shogirdlari bilan birgalikda toshpo'lat arslonqulov toshkentlik usta o'kishi kishi o'zlarini shogirdlari bilan ishlashgan umuman ganch o'ymakorligi shunaqa nozik amaliy san'at turlaridan biri bo'lganki uni ganchni to'rt soatdan olti soatgacha o'yib ishlash kerak bo'lgan agar qurib qolsa ishlashni imkoniyati bo'lmaydi chunki u qotib qoladi o'sha qorishma shuning uchun ustalar o'zlarini shogirdlari bilan guruh guruh bo'lib ishlashgan undan tashqari bizni zalimizda ikkita isitish pechlari ya'ni kaminlarni ko'rishimiz mumkin bu yerda g'arb bilan sharqni uyg'unlashuvi ya'ni uyg'unlashgan o'sha uslubini ko'rsak bo'ladi Kaminlardan birini gumbazi ya'ni machidni gumbaziga o'xshatib qurilgan bo'lsa ikkinchisiniki cherkov gumbaziga o'xshatib qurilgan bu esa o'sha g'arb va sharqni uyg'unlashuvini ko'rsatib turadi undan tashqari kulolchilik koshinlarini ko'rishimiz mumkin yulduz shaklidagi kulolchilik koshinlari usta abdullo tomonidan bajarilgan usta abdullo asli rishtonlik kulol bo'lgan u kishini o'n to'qqizinchi asrni o'rtalarida o'zini ustaxonasi bo'lgan hattoki bu ustaxonaga kelib sharq mamlakatlari turli xil sharq mamlakatlarida ya'ni xitoy eron kabi sharq mamlakatlaridan kelib E, ish o'rganishgan ya'ni koshimpazlik e, sirlarini o'rganishgan o'sha davrda juda kamdan kam ustalarda ustaxona mavjud bo'lgan shuning uchun ustaxonasi bor usta juda judayam mahoratli ustalardan hisoblangan polesov o'zi etnograf ya'ni qadimshunos olim bo'lgan shu bois ham u xalqimizning amaliy san'ati turlariga juda qiziqqan markaziy zalimiz e, to'rtta ustundan iborat va kvadrat shaklga ega undan tashqari devorlarimizda bir qancha tokchalarni ko'rishimiz mumkin ya'ni tokcha bandi uslubida bajarilgan tokchalar asli o'zi bezak vazifasini o'tagan ham jovon vazifasini ham o'tagan undan tashqari o'sha uyni bezab bezab turgan asosiy arxitektura elementlaridan hisoblangan bizni hozirda muzeyimiz zalida ya'ni o'sha tokchalarimizda mis kandakorligi namunalari va kulolchilik namunalarini ko'rishimiz mumkin asosan eksponatlarimiz o'n to'qqizinchi yigirmanchi asr que tem